Do'stlar, futboldamiz bugun mana. 18 число, 18 iyunni mana Xorazm bilan Navbahor komandasi o'ynashmoqda. Mana do'stlar. Mana odam ko'p. Mana jam. Qayerda ko'rib o'tirganimiz Matinada. Xorazmda. Ha, Xorazmdaman axir, ha, Xorazmdaman. To'g'ri, to'g'ri, Xorazmda mana. Mana Jahongir do'stim Xorazmlik. Sog' bo'linglar. Jahongir Otajonov. Mana Kamina, mana Kamina. Salom, salom. Futbol tomosha qilyapmiz. Xorazmda Urganchdamiz do'stlar. Xorazm Urganchda. Mana shinamandalar hamma o'tiribdilar. Bileti mendedan az gelme. Sanit'ten geçip gidersen sırtımı kaldırdım yine. Mana. Xorazm Urganch, Navbahor Urganch o'rtasida musobaqa bo'lyapti do'stlar mana. Ko'k rangda ko'k rangda Xorazm, oq rangda Navbahor. Safar o'tiring, safar. Ava. Hali 18 25 minut 25 minut bo'ldi mana o'ynaganini boshlanganiga. Hali Nomerlik 0-0. Negr bilan birga keldim. Ha, men mana shu hozir 10 nomerli negrni ko'ryapsizlar mana 10 nomerdagi negr. Men poyezdda birga keldim shunda. Shu negr bilan rasmini ham ko'rasizlar hali. Yomon опасный bo'ldi lekin опасный. Опасный o'yin bo'ldi do'stlar mana. Mana mana shu negr bilan birga keldim do'stlar mana. Xuddi mana mana shu. Mana rasmini ham tashiyman. 10 raqamli negr. Poyezdda birga keldik. Mana shu negr mana 10 raqam. Mana shunaqa. Jahon bilan do'stmiz mana. Salom. Salom. Sog' bo'linglar.